Birinchi qism. Buni taqdir deydilar. Muallif Odil Davirov. Jin ursin o'sha svetoforni. Ertaroq harakatlanish kerak edi. Qayerdan ham o'sha betayinni mashinasiga o'tirdim-man. Men asabim tarang holda ortga o'girildim. Shu vaqtda xuddi o'zim kabi poyezd ortidan afsuslanish bilan qarab qolgan qizga ko'zim tushdi. Qizning uzun sochlarini shamol o'ynab, xafa qon yuzlariga tushirarkan, undan ko'zlarimni uzolmay qoldim. Haqiqatda qarshimda juda ham sohib jamol 21-22 yoshlar atrofidagi qiz turardi. Qiz ham yurishdan to'xtadi. Uning shahlo ko'zlari anchagina olislab ketgan poyezdga termulgan, ko'yi yig'lab yuborishga tayyor turardi. Menga qizning bu holati juda ham g'alati, o'zgacha jozibali tuyulardi. Ayni damda poyezdni unutib ham yuborgandim. Yaxshi ham shu svetofor bor ekan. Qiz ham taqdirga tan berdi shekilli. Men tomonga qaradi. Salom. Poyezdda ketadigan odam sal ertaroq harakat qilish kerak-da. Nima? Sizga o'xshabmi? Yo'q, men poyezddan sizni ko'rib tushib qoldim. Bu shaharda hamma adashadi, hatto poyezdlar ham. Sizchi? Menmi? Shoshib qayerga ham borardim. Taqdirimga nima yozilgan bo'lsa shu. Kechirasiz, siz taqdirga ishonasizmi? Yo'q. Bekor qilasiz. U kassaga borib, keyingi poyezd qachon bo'lishini so'radi. 8 soatdan keyin degan javobni eshitgach, juda xafa bo'ldi. Men esa ushbu javob mutlaqo xursand qilib yuborgandi, chunki u meni tobora maftun qilib borardi. Afsus. Men bo'lsa, kassadagi qizga minnatdorchilik bildirdim. Rahmat sizga. Iloj bo'lsa yana qo'shimcha 8 soat ushlab turing o'sha poyezdni. Qiz odamlarga hujum bo'lgan kutish zalidagi o'rindiqlardan biriga borib o'tirdi. Biroz o'tgach, men ham uning yoniga borib o'tirdim. Mening ismim Eldor. Bu shaharda mehmonman. Sizchi? Men ham mehmonman. Ismingizni aytmaysizmi? Zarurat yo'q. Ishonavering. Albatta. Ishonish ham bu yarim g'alaba degani. Kechirasiz. Ketimdan kelmang iltimos. Qo'ng'iroq qilib olishim kerak. Xo'p, unda sizni chetroqdan kuzatib turaman. Uzr, sizda ruchka topiladimi? Ha. Mana. Sizni uyda kutishyapti, shunaqami? Ha, shunaqa. Avtobusda 6 soatlik yo'l. Umuman olganda keyingi poyezdni kutishdan foyda ham yo'q. Maylimi sizga hamrohlik qilsam? Faqat yo'q demang. Nega endi yo'q demasligim kerak? Chunki meni taqdirimga siz bilan bitta avtobusda ketish yozilgan bo'lishi kerak. Aytdim-ku, men taqdirga ishon. Qiz oxirigacha gapira olmadi. Aniqrog'i men kaftlarimga xalroq qizning ruchkasi bilan yozgan yozuvni unga ko'rsatgach, hayratdan gapirishdan ham to'xtab qoldi. Qo'limga bejirimgina harflarda qizning ismi yozilgandi. Qiz o'rnidan qo'zg'alib mendan so'radi. Qayerdan topdingiz? Men qizga o'girilib qaradim. Qo'limni avval ko'ksimga, keyin peshonamga olib bordim u kulib javob berdim. Buni taqdir deydilar. Biz shaharlararo qatnovchi avtobusga chiqdik. Biroz jim o'tirgach, kamzulimning kissasidan juda ham ixcham, lekin o'ta chiroyli kichik gulg'uncha olib, unga tutdim. Tug'ilgan kuningiz bilan. Ko'zlarini katta-katta ochib menga qaradi. Qayerdan bildingiz? Buni jon-jon deb aytardim, lekin zarurat yo'q. Ishonavering. Jiddiy so'radim. Bu muhim emas, muhimi birinchi bo'lib men sizni tabrikladim. Hayr. Rahmat.
Avtobus ham yo'lga chiqdi. Biz qiziqarli va taassurotlarga boy gaplar haqida gaplashda davom etib borardik. Birinchi qism tugadi.